Assalamu alaikum, hürmetli vatandaşlar, hürmetli prezident, administrasiya rahbari Zaynobdin aka. Hammalaringizga bugün murojaat qilmoqchiman. Ben Buxoro shahar prokurori Jasur Fozilov bo'laman. Hozir ham shu lavozimda. Mana alam. Mana. Endi murojaatimdan oldin bitta narsani aytmoqchiman. Menga nisbatan hozir xizmat tekshiruvi o'tkazilyapti. Xizmat tekshiruvi bo'yicha men qilgan xatolarim, agar jinoyat bo'lsa, jinoyat uchun javob berishga men tayyorman, hammasi. Lekin hurmatli bosh prokurorimiz va uning 3 ta xodimlari tomonidan qilinayotgan jinoyatlar haqida aytib bermoqchiman. Mansab vakolatini suiiste'mol qilish, chegarasidan chetga chiqish. 1 dekabr kuni xizmat tekshiruvi boshlangan, menga nisbatan biror narsaga aralashmaysan degan uchun meni vaqtincha lavozimdan olamiz dedi, mayli deb buyruqlar bilan tanishib men qo'l qo'yib berganman. Bular xizmat tekshiruvini butun qonunni oyoq osti qilib, faqat o'zining manfaati uchun. Nima uchun xizmat tekshiruvi bo'lgani haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Bizning shahar prokuraturasi ish yurituvida pullarni naqdlashtirish bilan shug'ullanuvchi firmani nisbatan jinoyat ishi tergov qilinishi davrida men o'zim tergovchim O'rinov Sanjarga aytganman. Bu 10 milliard zarari bor, 10 milliard soliqdan yashirgan holati bor edi 184dan. Shu holat bo'yicha kim munosabat qilgan bo'lsa, hammasini chaqirasan. Milliard so'mdan ko'p oborot qilganlar bilan chaqirasan. Kimlar naqdlashtirib olgan bo'lsa, hammasini javobgarlik masalasini hal qilasan. Bu firmani haqiqiy egasini top. Shu chaqirilganlar orasida mustahkam qurilish quruvchi, kredit bozorini qurayotgan quruvchilar bor. Ularni ham chaqirgan, chaqirgan kuni menga chiqyapti ular. SMS'lari ham hammasi ham hozir ilova qilaman. Aka, sizni ko'rsam bo'ladimi? Qayerdasiz? Boshqa nima masalan desam? Mana masalan nimaga tergovchilaringiz chaqiryapti ekan. Chaqirgan bo'lsa bor deb aytdim. Bo'pti, boramiz. Lekin sizni bir ko'rishim kerak, o'zi bilan gaplashasiz. Nimani gaplashasiz men bilan? Ha, bo'ldi, tom, ertaga kel, mana oldimga kirasan. Lekin necha marta chaqirgan bo'lsa-da bu kelmadi. Keyin menga o'rtada 3-4 marta telefon qildi. 10 marta telefon qilgan, qaytib chiqsam, aka, oldingizga boray, qayerda bo'lsangiz boray. Mana telefon zapislar ham bor. Hammasi turibdi bular. Bu kelmagandan keyin tergovchi majburiy keltirish to'g'risida berayapti qaror. Majburiy keltirish to'g'risida borgandan keyin militsiya xodim borib, balki sal xato qilgandir, yur olib ketaman deb. Shundan janjal boshlandi. Janjal boshlangandan keyin bular menga bir 20 marta telefon qilgan, men olmaganman. Viloyat prokuroriga ham chiqqan, boshqasiga ham chiqqan. Keyin men telefonni ko'tarib qaytib chiqsam, sen nima qilyapsan o'zingdan ketib? Nima haqqi bor bularni strechka qilishga? Men aytdim, strechka emas. Agar haqiqatan pulni olgan bo'lsa yoki tovarni olgan bo'lsa, kimdan olgan, qayerdan olgan? Chunki buni na amborxonasi bor. O'zi bir soxta firmani rahbari bu. Hamma yog'i jinoyat bo'lsa buni. Biror narsani tushunmaydi u qamoqdagi odam. Sen kimdan olgansan, kim bilan nima qilgan desam, siz o'zingizdan ketmang, gaplashamiz. Bular aralashma bu yerda. O'zing nimazangni qochiraman deb, mana Anvar degan kattasi, u ham zapisi bor. Hammasi menga aytibdi, sen aralashma, nima aralashasan? Nima qonundan? Bugunni o'zi hozir hamma videolarni olib borib bosh prokurorga kiramiz dedi. Undan oldinroq keyin janjal bo'ldi, shunaqa. Keyin viloyat prokurori menga telefon qilyapti, nimaga shuni chaqirasizlar? Bilasizlar-ku kim ekanini, arqasida, boshqasida. Senga muammo kerakmi? Bu deb telefon qildi. Uni ham telefonni zapisi bor. Keyin bo'pti, mayli, chaqirma uni dedim. O'zlariga ham telefon qildimda, ular bilan gaplashgan paytda, mana kechki payt yana gaplashganman shu Anvar degan rahbari bilan. Keyin bo'ldi, kelmaydi, gap bo'lishi mumkin emas. Mana undan oldin viloyat prokurorining telefoni qilgani menga zapisda turibdi. Bosh prokurorning odami bular. Seni yo'q qilib yuboradi-ku deb.
Ben üzümem bilemem onu, baş prokuror bilemem münasebetlerini, kanaka yakışılığını, çünkü oldunan bugün bu olan, oldunan bugün kredi alış masalası da dedi, bu selektörde baş prokuror Buxoro şehrine itiraz kılardı, bana 4.5 bin buna kadar siyasi tüs verip 4.5 bin işçi ürünün yaratıladığın joyda bana kredit gereken olaga, şuna hal kılgeni yok. Ama sen la kayırga karab turup sen la o budu. Kim sen la namaga karab turup sen la. Şehir prokuroru kayırda. Namaga bunu murojaatını işitmeydi degen. Faktiçiski o bizge umuman murojaat kılgeni yok. Bana ma hal kılıp berdim 300 milyar dediler. Bütün prokuratura tüzemeyen bu gapını bilen. Kim ma kayıtıp çıkayıp ben zoyurga sen la ma. Kanaka arıza kıldıysa ben düşünmedim. Kanaka kredi dedim ama bana müracaat kılmayapsam. Yok onu katta bilen üzümüz gelişip oluyor. Onu iştap kılaman, bana sektörümde bu abik. Yine iştapga borgen pek görüş yapmaz bilen. Yine dedim, sen ne kadar bunu generalliğe ne kadar bunu sonra bizge kılmazsan sırası generalliğe bırakırsa. Yok onu generalliğe üze aitken bize gel dedi. Güzel aytgan. Şuna bitta arza qilinglar, men hal qilib beraman, past foiz bilan dedi. Mayli, balki bosh prokuror. Biz shunga premiya yozdik. Faqat menga emas, prezidentning nomiga, boshqaga, hammasiga qilasanlar. Biz shunga yozdik. Endi akamizga o'zimiz hal qilib beradi deb. Mana bu gapimni ham hammasini men o'sha bilan ko'rishsam ham aytib beraman. Endi nomatlar akani o'zi turibdilar bu yerda akamiz. O'zlari aytdilar, shunaqa qilib yozinglar deb, o'zlari hal qilaman deganlar uchun yozdik. Hani iş arzan dedim, ben de teşekkürüm. Ben de hazır onu, bunu yapıp ilova kılıp veremem. Ben de teşekkürüm. Desitin prezidenti, generalini prokuroru, işe kreditini hal kılıp veriyor. İşe kreditini hal kılıp veriyor. Bugünden kendim, bir iki oydan kendim. Bizim Zahir bilen gerçekleştiğinde de bu ayet oldu. Ha, akam kılıp verdi. O kasam veya şu has, dolyası bor onu yandı. Boş prokurorla yitabdi şahsen. O kasam dolyası şu has. Hamma narsaga necha marta men shtab o'tkazgan bo'lsam, boshqa qilsam, gapi faqat bosh prokuror buni. Keyin nomatlarga, endi kimlar orqali aloqalari borligini ham men juda yaxshi bilaman buni. Juda yaxshi bilaman kim orqali kirib chiqishini, boshqasidan bu insonni. Keyin bo'ldi deb, janjal bo'ldi. Endi bizga chaqirgandan keyin janjal bo'layapti. Kim bo'ldi aka, kelmaydi Zoir. Bo'ldi, menga aytdilar, viloyat prokurori ham aytdi, tamam, kelmaydi. Hech kim kelmaydi, men o'zim qarayman, tamam, kelsa ham shuna xulqiyat ketadi. Hech kim uni majburiy ham keltirmaydi. Hech qanaqa bu yerda boshqa o'yin-to'yin yo'q. Bizning maqsadimiz uni chaqirib bir narsa qilish emas. Hozir endi bu zayinda yozim, bo'ldi, tamam dedi boshliq. Agar zaps ular qilgan, men bu gaplarni zaps qilganim yo'q. Agar ular zaps qilgan bo'lsa, men shunda joyi bor. Men aytdim böyle tamam kelmaydi. Kelsa ham mana keladi. Hech kim indamasdan qo'l qo'yadi. Aytganini yozib beradi, ketadi. Menga viloyat prokurori ham chiqib. Zapslarni ketma-ket olsin. U viloyat prokuroriga chiqqan, viloyat prokurori menga chiqqan. Men keyin bularga chiqyapman. Hammasi ketma-ketligi. Uni kompaniyadan yo'q qilib bo'lmaydi. Keyin ko'rishganimizda yana aytdilar, sen kalang yo'q, sen qancha o'zingga muammo bilib qilasan deb boshladilar. Endi aytmas, men borib kechiriman so'radim dedim. Bu kuni siz ishlab qilgan paytim, endi bolalar xato qildi, men uchun kechirim so'rayman sizdan. Bo'ldi aka, hammasi normal. Lekin borib bosh prokurorga shaxsan kirib, bu bizni chaqirgani yana bir narsa xom tama bo'ldi. Bu oldin ikkita magazinni arzon olovdi, yana bitta olmoqchi bo'ldi. Shunday desang, biz uni mazasını kaçıramaz, o da kelişu bugün DC'nin ama ondan onu Allah'ı da düşündüremem çünkü vakt köp getirdi DC'nin 5 milyondan bir tanesi 5 milyondan, bir tanesi 10 milyondan ve işte pedi olgan. Şimdi razinsası 3 milyon, 4 milyon bese bir tanesi bana okam olgan, bir tanesi toğam olgan. İşte pedi agar ula böyüce bana aybim bese yok ki bulaga zararı bese yok ki kam DC'nin o yerde bugün narsalarını bo'rttirib, umuman noto'g'ri aytibdi. Bo'lgan holatlar u ko'p kishi bilan bog'liq. Bu bolalar u yerda umuman bo'lmagan. Aytgan odamlarim marhum O'ktam Isayich bo'ldi u yerda.
Onu ben alohida tushuntiraman. Onu tergovda ham tushuntiraman. Agar yo'q arzon bo'lgan bo'lsa, mana to'laydi ham, boshqa ham qiladi. U magazinlarga desitsiyadan bittasi mana ukam olgan, bittasini tog'am olgan. Ko'tarish mumkin buni. Ves blogger, jurnalist hamma men murojaat umuman qilmoqchi emasman. Men katta mansabdor shaxsman, lekin ilojim yo'q. Chunki bu noqonuniy ishlarni ular jinoyat qilib bizni mana bunday hozir tazyiq qilishini o'zini jinoyatini yashirish uchun bunaqa tazyiq qilishini men hech chidab tura olmayman. Lubboy jazoga men tayyor. Birinchi masala hozir prezidentga ham, administratsiyaga ham bular aka uni mana shunda jinoyatlari bor ekan, hozir yasagan narsalari bor ekan. Shundan qochish uchun murojaat qilyapti deb. Men u uchun javob beraman. Mana o'zim bosh prokuraturada ishlaganman. Prezidentga qanday axborot yozishni boshqani men juda yaxshi bilaman. Qanday qilishni, qanday yopishni, o'zini jinoyatni. Ay shu uchun gapiryapti. Men buni jinoyatni tekshirish uchun aytayapman. O'zimniki agar qilgan bo'lsam, men unga javob beraman. Uni xas bo'lishlar hamni qilgan, shu qilgan, shu uchun chiqdi degan gapni umuman qilishmasin. Bu gaplar mani nisbatan qilgan harakatlarim bo'yicha men javobini beraman. Uni qo'shib o'tirib, spravka olib kirib, administratsiyaga olib kirib, Zaynobun aka shunaqa bo'lgan, shuning uchun bu yozyapti deb. Mana shu uchun shaxsan Zaynobun akaga qilyapman, chunki bu insonga ishonaman. Zaynobun akani o'zi tekshirish kerak hozir kelib. Mani ham o'zlari ustida komissiya qilib, bosh prokurorni o'zi yasab qilayotgan ishlarni Prezident administratsiya Zaynobun aka ustida turib, chunki men bosh prokurorni jinoyat haqida gapirayotgan bo'lsam, boshqa odam tekshirishga haqqi ham yo'q. Butun xalq eshitsin. Agar menga nisbatan, mana men bugun joyimda ishlayapman, mana udastvereniya, mana hech kim lavozimdan hali olgani yo'q, soxta narsalar qilishmasin. Mana lavozimimda ishxona. Mana hozir Toshkentdan keldim, bugun 11-mi bugun? 11-dekabr. Men sog'-salomat uyimda o'tiribman. Endi qanday ketayotganligi to'g'risi. Mani xonamga kirib kelyapti ikkitasi. Biz inspeksiyadan xo'p, mana buyruqsiz chiqib turishingiz kerak, bo'pti. Nima bo'yicha? Ana shu Zoir aytgan shu majburiy keltirganman. Ya endi bilasiz-ku, endi ular bosh prokuror meni chaqirdi. Mana gaplari, agar mani xonamda zaps bor. Bosh prokuror endi shaxsan har kun gaplashayotgani ham fakt. Har kun 3 marta bosh prokuror inspeksiyani bitta boshqarma prokurori bilan har kun gaplashib turibdi. Uni ham zapslari bor, hech nima o'chira olmaydi. Bular harakat qiladi, hozir o'chirishga. Men biror narsani izi, baribir izi qoladi. Har kun gaplashadi, bular keyin boshladi. Mani ukamni chaqirdi, shofyorimni chaqirdi, haydovchim. U haydovchim bozorda katta. Buni agar men, agar meniki bo'lsa, mayli. Magazin agar meniki bo'lsa, men bir bironta uydagi qarindoshimga qilardim boshqasiga. Bu ikkalasi aynan o'sha bozorda savdo qilgan. Buni ko'taringlar. Hamma ko'tarsin. Mana 15 yildan buyon o'sha bozorda savdo qiladigan ikkalasi ham shu. Biz shu yerdan savdo qilmoqchimiz, shu yerdan joyimiz bo'lish kerak, joyimiz buzildi deb aytganda men aytganman desa, uni tan olaman. Ber shularga. Shofyorim aytadi, men dadam, ukam, to'rtovimiz bitta magazinda bu yerda qilmasak bo'ldi, to'g'rimi? Yo'qki, shunga shartnoma qilib berdi. 10 millionga beribdi. 5 million shartnoma qilgan ekan, 5 million o'zi olgan. O'shani ham aytganida inspeksiya mana ukam bilan shofyorimni ertalab 10 da olib kirib, zapsni turibdi. Zapsni olib tashlayman, men borib oldim viloyat prokuraturasiga. O'chirishga harakat qilmanglar. O'chirsalaringiz jinoyat bo'ladi. Viloyat prokurori ham eshitib qo'ysin buni. Zapslarni bor. 9-10 da olib kirib, kechasi soat 7-8 da chiqarib yuboradi. 9 soat, 8-9 soat qiynab bularni. Akangniki-ku, sani tog'angniki-ku, qanday saniki bo'ladi? To'g'risini ayt u bo'ldi. Bularni ham qaytib tekshirish kerak. Hammasini tekshirish kerak. Bularni bugundan chetlashtirish kerak. Bugun ham hozir mana bugun ham bular aytayaptiki, tadbirkorlarni chaqirgan. Keyin mani chaqirib aytayapti. Bozorda magaziniz bor ekan, qaysi bozorda? Men kolxoz bozor bor dedim. Magazinim bor. Prokurorlarga, men mumkin bo'lmagani uchun o'zimni nomimga qila olmaganman. Qanaqasiniki? Meniki u viloyat hokimi kelgan, O'ktam Isayich.
Hamma rahbarlar tasdiqlaydi. Shundan kelib bozorni biz rekonstruksiya qilyapmiz. Keyin devori bitta tomoni ochiq joyini aytdilarki, Karomat, sen Anwar Jasur. Uçalan kurasan ben şeyde. Bir de darvaza kurasan uçalan. Darvazanı istedim. Ben kul koyup bir hemen kararlıyım. Zaten bize ne makul olmayımız. Ona kur olmayımız. Bize mümkün müyüz? Şimdi bazılar mahkemez kararı var. Başkası var mümkün müyüz ise. Eğitim yaptı. Ben cevap bir hemen. Ben kul koyup bir hemen kararlıyım. Davay uçalan kurasan. Prezident kegende ben eğitemem şunları. Mansabdorla tadbirkorlik bilan ham shug'ullansin, pora olgandan ko'ra o'sha yerdan foydalansin. Keyin chaqiryapman. Hokim o'sha yerda ishlaydigan tog'am bor, bizni endi hamma avlod o'sha bozorda chaqiryapman. Qurib bilasanmi? 8 ta magazin quraman men. O'sha yerda Karim Jamolovichim, tiriklari ham bor, Karomat aka hammamiz o'tiribmiz. Ben şu yerda savdo qiladim mana men tog'am qursa bo'ladi deldi tog'am men hozir qaror qilib beraman dedilar Karimjon keldi qurib bilasanmi quraman men shu yerda 8 ta tushadi dedi bo'ldi tamam dedi hozir qaror tayyorlaymiz hukumatga bor arizangni yoz tayyorlaymiz boshlaysan dedi bu borib bu qurilishni boshladi fundamentlarni qildi endi 15-20 ni biz qildik bu bo'yicha alohida yana to'xtalaman prosa hozir bularni boshqa ishni boshlaganini aytmoqchiman. Bu qanday qurdiz? Aytib quruvchi qurdi, kim qurdi? Baxtiyor aka degan quruvchi bor. O'sha qurib berdi. Qayerdan tanaysiz? Bitta bog'chada biz. Mana o'zim tilimdan ketdi. Bitta bog'chani qurganmiz biz birga. Mana attestatsiyani qilib qo'ygan, o'ktamsiz o'sha yerda. Bu qurilishni ko'tarishni juda katta joy ekan, sal qiynalayapman. Boshqa sekin-sekin quraman deganda Karim Jamolovich aytdiki, "Ey menga qara. Bu tomonni qurib bo'ldi. Mana Google'dan olsinlar, darvoza ham qurdizlar. Bittasiniki 4 tomon. Qursan qur, bo'lmasa boshqa quradigan bozor-ku bu." Keyin shu kishiga aytdim. "Ana Baxtiyorga ayt quradi. Gap kelishinglar." Keyin biz o'sha kishini olib keldik. Mana shu yerni qursa qancha bo'ladi? Ya'ni 400 million bo'ladi. 10 ta magazin ham. 8 tasi bizaniki, 2 tasi nachalnik milisaniki. Hammasini bitta fundament qilib qurilgan. 400 aytdim, 400 bo'lmaydi. Buni tayiga mana shuncha ish qilgan. 350 ta beramiz. Mayli, dedilar, keyin hay boshlang shu yerda hammasini davor. Mana men o'tiribman, mana bular tirik bo'l, tog'am o'tiribdi, u o'tiribdi. Buni nomida dedim. Shuni qursang agar. Keyin bu kelishdik shu yerda. Keyin tog'am aytdi, 3ta bozor tomon qaragan 3tasini men pulini beraman dedim. 10tasi 350 bo'lsa, 3tasini men beraman, 105 million men beraman dedi. Bo'ldi. Boshlaganda men 100 million berdim. 100 million berdim. Mana tirik, men qo'chamdan olganman, chaqirib so'rashlari mumkin shahardan. Tadbirkor bo'ldim, 100 million shuni keltirib berdim, men Baxtiyor akaga berdim. Bir 2 oy o'tgandan keyin 80 million tog'am berdi. Shularni endi og'zaki, hali men gaplashyapman, aytayapman, shuni qilib berdim. Kim quruvchi falonchi. Keyin buni ko'tarishdan boshladi. Nom firmasi nima? Men bilmayman, o'sha bog'chani qurgan. Keyin hokimiyatdan ko'tardi bular, boshqa qildi. Bu bizning hozir qarzimiz qolgandi, deysizlar. Buni men tan olishim kerak. 100 million men berdim, 1-2 oydan keyin 80 million tog'amiz berdi. Sen shu bilan kvita dedik unga. Chunki 3 ta yana 25 million, mayli, fundamenti uchun 25 million sendan kechamiz. 180 ta bo'ldi. Yana 170 ta qoldi. Buni biz o'zimiz beramiz dedi. 2019 ning oxirlarida men yana 120 million berdim. Kuyovimdan oldim 50 ta, endi ukam bilan u yoqda yo'q qo'shib biz 120 ta berdik. Obsha uje 300 million bo'ldi, lekin 50 million desitini mening qarzim bor edi, qarzim bor edi. Men endi hammasini berdim deb aytdim bularga, lekin axir pulini olganku, o'sha quruvchi qurgan chaqirib so'ra, chunki hech nimadan qo'rqmay chaqir so'ra. Keyin bu chaqiryapti. Ko'tarayapti. Bu bog'chaga nisbatan material bo'lgan ekan. Kontrolni obmen qilgan siz nima? U deb boshladi. Men tergovchimni chaqirdi, prokuroringa aytganman deb boshladi bular o'shanga yopishishni. Boshladi-da ko'tardi. Hozir endi u tadbirkorni ham chaqirib, Jasurni, kim bu firma? U firma 2001-yil ochilgan ekan. Men Buxoro viloyatiga ishga o'zi 2014-da kelgan bo'lsam, u quruvchini men qayerdan bilan? Keyin qanday meniki bo'lishim kerak? Firmangni revizya qilib,
yerini qayta kontrolni obmen qilib qamoqqa olib tashlayman boshqa deb polni bunga ta'zir qilyapti. Keyin kontrolni obmer bo'lgan o'zi. U hali pulini ham olgani yo'q bu firma. Bu yerda 500-600 million qarzi ham bor u firma. Davlat qarzi o'rindan, chunki o'sha payt finansirovnasi bo'lmadi, 50 marta ham viloyat hokimlari ham qolmagan, uqsi ham qolmagan, zam hokimi ham 50 marta menga har kun telefon qiladi bu odam. Yasroka ssatsiyasini diskushionda shuni nima qilib bering. Pulini hal qilib bering deb chiqmagan joyim qolmagan, to'g'risi mollagan. Bir yildan buyon pulini ola olmayapti, endi to'liq ola olgan ham o'zidan qolgan. Ну, короче, buni keyin tekshirishni boshladim. Keyin o'sha tekshirish payti meni telefonimni hammasini olib, bular to'g'ri qilib, hozir boshlabdi. Ana tekshiruvchilarni ham Toshkentdan olib kelibdi. Sanda adolat bo'lsa, agar men shu kreditni ikkita jinoyatchini chaqirganim uchun qilinayotgan bo'lsa, ikkita jinoyatchi. Men o'zimning harakatim uchun javob beraman. Men u yerda homiylik ham bo'lgan, men tan olaman uni. Tadbirkorlarni chaqirganman, chaqilib, ikki mashina nima olib keldi. Chunki bitta uy bog'cha emas, uchta bog'chaga uchalamiz attestatsiyani qo'yganmiz. Bittasiga karomat, nachalnik bilasan. O'sha kvartalda uchta bog'cha bo'lgan. O'ktam esa shaxsan bizani qo'yib chiqqan. Bittasiga Karim Jamol, bittasiga Karomat aka, bittasiga men. Qaysi biring zo'r qilib birinchi chiqarasan? Hammasida homiylik bo'lgan. Endi kredit masalası da juda cho'zilib ketdi, keyin tushunmaslik mumkin. Ikkinchi masalasi o'sha masalani qisqaroq aytaman. Keyin bu kuni shtabda ko'rganda menga qarasan, mazangni qochiraman deb menga o'sha kreditning rahbari egasi aytdi. Mazangni qochadi, mana ko'rasan. Akaga aytib, seni vashcha bilan tiqib yuboraman men. Bu shunday sport ketdi. Men hech nima bo'lmaydi u joy deb o'yladim, lekin keldi bu armiya kelgandan boshladilar. Endi u kreditni o'zini aytsam, mana katta obyekt, juda katta mana sektorimda, mana o'sha yerda xabar olib turaman, passiyani gaplashib turaman, shtablarni qilaman har oyda tezlashtirish kerak. O'zi 2019 o'tgan yil bitishi kerakdi, cho'zdi, hali bu egasi almashdi, hali bu egasi. G'irt kriminal hamma yog'i kriminal. Buni tekshirishlaringizni so'rayman. Buni Zaynobning akasidan iltimos, men bilaman, adolatli odam bu odam. Men bilaman, prezidentga sadoqatli. Lekin bularni kriminalni avtoritetini poddejit qilib o'zini xodimini jinoyatchiga aylantiradigan bosh prokuror bugunni o'zi chetlattirish kerak bu tekshirishdan. Ha, boshqa xolisona tekshirilsin. Bugunni o'zi, chunki aynan u manfaatdor. O'zi kadri bilan inspeksiyasini olganiga ularni jinoyatlarini ham hammasini boshiga shu turibdi. Men bilaman qaysi kadrni, qaysi kadrdan qancha olganigacha bilaman. Mana bu gaplarimdan keyin ertadan ko'rolmay qolsalaringiz hayron bo'lmanglar. Rez xalq ko'rsin. Bugun uje bostirib kelib, olib ketishlari ham mumkin, lekin men qo'rqmayman bu narsadan. Bu gaplarni aytishim kerak. Xo'p, kriminal birinchi o'sha yerda savdo qilgan mingga yaqin tadbirkor xorzor bo'ldi. Hammasi qon qaqshadi. Bazor ularni jim qilishgacha o'zi bo'lgani yo'q. Mana o'sha paytdan prokuror bo'lganman. Butun viloyat u yerda jabr ko'rdi. Shu mingta odam keladi, tinchlantiramiz, gaplashamiz, qurilsa beriladi, boshqa qilib. Birontasiga bu tadbirkorlar birontasiga shunday joy bergani yo'q. Mana biz bitta C blok quramiz, C blok o'sha yerda joylashtiramiz. Hammasidan olinglar, mana hamma shartnomani olinglar, 5 milliondan to'layapti. Endi tadbirkor o'zini joyi bo'lsa, o'zining magazini bo'lsa, nimaga u yana pul to'lash kerak? Birinchi masala. Nima uchun u pul to'lash kerak? Unga kompensatsiya joyini berish kerakmi? Birontasi 5 milliondan metr kvadrat. Agar 20 metr kvadrat bo'lsa, u odam 100 million yana o'zining magazini yana 100 million to'layapti. Bu birinchi ularga nima og'irlik qilgani birinchi masala. Ikkinchi masalasi bu 5 milliondan noqonuniy olingan. Men endi buni aytmasam bo'lmaydi. Hamma tadbirkorlar qon qaqshagan. U shartnomada yozilgan. Mana shartnomalarni ham olib ko'ring. Nima qurib bitkazilgandan keyin, C blok qurib bitkazilgandan keyin hamma shu tadbirkorlar kelib lotereya. Chunki men birinchi etaj bo'laman, iltimos birni. Chunki birinchi etaj narxi ancha qimmat. Men birinchi etaj bo'laman. O odamlar o'sha yerda zalda bizga kelishganda aytdiki, lotereya bo'lmasa agar biz bu
bütün boş götürürüz, bütün Buxoro gedi. Keyin Buxoro'nun küçelerini yop taşıyamız, eğer lotereya kılmasa. Bu kişi birinci etaj kımmat bugün için bula üzlerce sottu onu. Sottu. Hammasını, hemen kom kakşatıp, hazırlan bütün halk. Norozi, bana ben şu incident bölüşünden iki gün oldum, şehir hakimi Cuma'yı falan tasdiklaydı. Biz de selektörden çıkartmaz. 50'de odam kegen, bana görüşsün. Hammasi norozi, ha? Bize nimaga u birinchi etajdan, bizning 5-chi, 4-chi etaj, 3-chi etajdan o'zi xohlagan joydan beryapti. Keyin men telefon qilyapman. Bo'ldi, bo'ldi, gaplashamiz dedik, odamlarni uspokoyit qilamiz deb. Keyin men hokimga ham aytdim, mana tasdiqlashlari mumkin. Aka, vobshe adolatsizlik bo'lyapti lekin. Bular o'zi joyi uchun pul to'layotgan bo'lsa. Yana bular pul qilish uchun birinchi etajni sotayotgan bo'lsa, bularni hammasini tekshirish kerak. Hammasini. Pullar qayerga ketayotganini ham bilaman, kimlarning dollasi borligini ham bilaman. Ben oradan hazır köyüp aitsem eğer bütün halkı bulmaydı. Lekin kim kanaka hiç bulgen. Ben çakırtırganımın sebebi hem şu. Çünkü odamlarını kon kakışatıp magazinini sote yaptı. A pullarını, pullarını çıkartırıp abnal kılıp ola yaptı. Çakırtırışke koyma yaptı ben. Boş prokuror koyma yaptı. Anladın mı ki? A ben çakırganım için hazır cinayetçi buldum. İyi bulanı bugünden tohtatış gerek. Kelip adolona adolatla tekşirsin. Lekin Zaynobi Nayka üstüde dursun. Keyin hammani sotib qon qaqshatdi. Bu katta janjal bo'ladi Buxoroda. Iloji yo'q buni chunki biza prosta hozir tugasin biza qilib beramiz u bu deb aldab yotibmiz xalqni, lekin bular ko'tariladi baribir. Avvalambor tinch tinch bo'lsin, men tinchlik tarafdori. Mani sektori, men javob beraman bu narsa uchun, lekin majburmiz. Tugasa hammasini lotereyam. Lekin lotereya emas, uji magazinlarni hammasi sotib bo'lingan birinchi yil. Ham 5 milliondan pulini oldi bularni noxonini. Bu yerda 100 milliardga yaqin, 50 milliard, 100 milliardga yaqin pulini oldi. O'zini yeri uchun yana pul to'ladi. Yana bularni 3-4 ga chiqarib yubordi. Buni ham tekshirishlari kerak. Keyin bular pulni yana qilishni yo'lini qidirdida yana shartnoma qilingan, odamlar pulini to'lagan, to'lab bo'lgan. Buna keyin yana pulni qancha qilishni o'yladi-da o'zicha lazer bilan bize kadastr tekshir nima aka men shoferim aytdim. Ha? Bize yana men yana to'lashim kerak ekan 20 million. Nimaga? 10 milliondan 2 metr kvadrat ko'p chiqdi. Yer qanday ko'p chiqadi? U smeta bilan qurilgan. 18 metr kvadratlik 300 metr kvadratlik hammasi loyiha bo'yicha bu qanday sandan pul oladi? Yo endi lazer bilan bitta-bitta tekshirsa shunaqa. Keyin men telefon qilyapman. Ey menga qara, sen nima yana pul so'rayapsan? Mana shuna. Yo'q, biz uni tekshirganmiz. 10 marta men spor qildim u bilan. Zapslar ham telefon ham qilgan, zaps ham qilganmiz. Bir so'm ham to'lamaydi dedi. Bir so'm ham to'lamaydi. Umuman to'lamaydi. Keyin ukamga ham telefon qilgan ekan, siz ham to'lashingiz kerak deb. U ham to'lama. Bir so'm to'lamaysan dedim. Umuman to'lama. Haqqi yo'q ularning. Qayga ketsak, men masalan shu yerda turibman, men shahar prokurori, men sektorim. Shu yerda shunaqa qilsa bular odamlarni qonqa. Sen to'lam. Bu aka qo'ying, sizning ishingiz bo'lmasin, men magazindan o'zim to'laman. U to'lagan ekan. Lekin shofyorni vobshe qo'ymadim. Kadastrni boshlig'ini chaqirdim. Borasan, bittadan bu qayerdan qo'yib chiqyapti. Bu ham borayapti-da. Ana shuni lazerdan chiqib, bu 10 sm ko'p ekan, shunday qo'yishsa agar u 2 metr kvadrat ko'payar ekan. Men aytdim, sen devona bo'lsan. Borib nafar raz bor. Bir so'm to'lanmaydi. Sen ham javob berasan. Sen ham qo'shilganmisan bularga? Yo, aka, bo'ldi borib o'zimni hal qilaman. Birga mana bor, ko'r. Bular vobshe odamlardan pul olma dedim. Lekin hammadan olgan. Buni ko'tarish kerak. Qanday? Bino qurilganda shartnoma bo'yicha 20 metr kvadrat bo'lgan narsa tug'adimi u? 22 bo'ladi. A, конечно, любой joyda, любой joyda qurilishda men shuncha yurib bilaman. Любой joyda mana binoda 5 metr, 5 santimetr, 10 santimetr zazor baribir bo'ladi. Значит, men aytdim, sen devorni xato qurgansan. Devoring 20 santimetr bo'lish kerak, 15 qilyapsan-da. Endi o'sha 5 santimetrni hammaga qo'shib pul olyapsan. Milliardlab olingan mana shunda. Mashinachisi yo'li bilan milliardlab. Buni ham polnisi tekshirish kerak, hammasini. Ular investor emas, hech qanaqa amerikanski firma deydi, investor emas. Ikkita mashinnikni odamlarning puliga quryapti, men buni ham aytayin. Ikkita mashinnik shu yerdagi
Bütün adamların kan kakşatıp, pullarını nakit kılıp, çıkarıp, kite etti bula. Yok da kreditini, kredit aformu kılıyordu. Faktiski adamların pulu, hiç kanaka investisyon kirtmeyken. Boşu da kreditti, taglarını taklayken de, kim adamların pulu bulan kekti bu. Bula, bir gün fakat pulu yetiş bulan ama. Ben şimdi, ammasını görüş gerek. Hayırlığa çıkarken, kanı nama olgen eken. Umuman olmagan onun tavarlarını. Ben bunca cinayetine karar tutulmayayım onun. Bunca cinayetine bunun karar tutulmayayım. Ertege barbar kütarladı bu. Prezident bana soğuk koydurmaydı. Kim karar geldi? Birinciden ben atvesimle o obyektge. İkinciden bana sektörümle. Ki boş prokurorun odamı, boş prokurorun odamı de o cüda doğrusu köpünerseki küzümü, mahalle kara o bu de yapardı. Bana ikinci oğlatı bana, maşinçisi yüklü bulan, 5 santimetre, 2 metre kvadratı, lazer bulan, özüce, pul oluşunu yüklü bu adamlardan. O şartlama bu içi tüylegen. Hammasını kütarsayız, ben şunu hammasını kütarsayız, 50-100 milyar yakın yine pul oldu adamlardan. Hammasını maşinçisi yüklü, hammasını tüylep, kaytıp tüyleş gerek. Çünkü şartlama, ki şartlaması gel, şuna kadar bandı, hazır şuna kadar cevap yazdılar. Şartlama da şuna kadar yazdılar, mabada katta büsü. Kaçta tak katta büledi. O loyha bu içi, loyhası bu içi yazdılar. Ben bu katordakiler 18 metre kvadratım, bunun kası 300. O oldundan öyle koyulgen, maşinin içerisi yolu bile öyle koyulgen ama bu. Şart normalde, hepsi adamların konu kakşatı pulunu oluşturan bu. Bizimki 20 milyon metre kvadratıydı. 20 milyon kvadrat metre, 20 milyon sümden o kadar yaptı. 20 milyon mas, ma. 2 milyon gem olmuyor mu onun mesela ben eğer narkına olsa onu. Çünkü o zor u bozor gavcun böyle de deyip nomu kütelerdi. Faktiski 20 metre kvadratı bana ben o zor onu zarar bögen tedbir korga eğer 15 eğer 15 milyon dolar. Ben etmem ben gıkara. Kütelerken o kança. Bir pul olganına boru yedi. Kançası mı? Onu hem kütersin. 5 milyondan küter gene. Bu da şartla bana üzgatırmam bilmeydi. Çünkü bankta onu izi var, hepsini görsünler. Bunu hem kütarıp görüş gerek. Kana kimle olgan 5 milyondan? Tanışı, bilişi, başkası olgandır. Ne köp buna kadar? 7 milyondan, hem sottu bile boşudan, 8 milyondan. Yani bana okuyan 5 milyondan olganı, bana eğer hak buysa, iş olamaysın. Ben bunlar bile umuman yapırmayacağım ben. Umuman yapırmayacağım ben. Bana eğer şu marhumun adamlarını, marhum adamlarını, namını, bu insanlarını bütün fidoyluğu için canımdan yaşıyorum ama mecburum ben buna yetişken. Büktem ise hiç etken. Ben ne kadar farkot dedim, ben şunu yetiştirdim. Bula yok idi, bula kayırdan kim payda buldu, onu hem çıkarıp ordular mı bir yerden. Ben uşa bile gerçekleştim ben. O, yetiştirdim. Ben ne kadar, bula gen biteden bir asan. Şunca mehnat kılaptı, şunca teknik, atrofi de boş kaldı. Ya sor, daha sen gen biten magazin verirdi. Ben ana Luboycu'yu da yetim. Ben yetim, böldü böldü, hakir ekmez. Kim farkotla bize gerçekleştirdim. Bir tane aformut kibirem ben o bildim. Ben de menge kere. Aformut kılışın gerekmez. Menge magazin bir pul gerekmez. Sen bir gün sen bu hemen arsa kütarladı. Ben de bana okuyam bu. Şu bozorda sağda okuladı. Eğer şu adam terik, eğer kudu onu bilirse şu gap ne yeterli. Ekten bir sayıca etken, ben o bulan gaplaştım. Kıyın çıkanda ben de bak olasam magazine. Böyle. 5 milyondan senge bir adı. Tüyle ol, lakin barbar bir de kadastır hücret kılıp koyuyor. Ben prokurorum ama barbar bir konu kütarladıkenlerse bu. Sen uca buzulgenlerden bir de sen sotup ol da ucanayan bulaga bir. Çünkü ucana bana kritikçiler 5 milyondan olgayma sen hem kritiksen. 5 milyondan olgayın bir de kadastır hücret kılıp bir. Yani bu bir de tuğanınızdakine olup olgayın 12 metre kadar. Bula ya 20, sizinki 20 ama 20 birersiniz de. Şu planın da nama böldü nama koydu. Hala o işe düşkene yemiyor. Kengi maşini çeşitlisi bunu, kengisi. Bunu hem hammasını körüş gerek. Bula şart olma büyükçe magazinini takla beriş gerek, kiriş gerek. Ne polu var magazin. Çakırı yaptı da hammasını rimon kılınlar. Üzleriz. Yanı çakırı. Ben kim iyi, sen kanaka olan mısın? Zor bir kanaka sılayı. Açısına 100 milyonla, bitti magazin 500 milyonla sotken büyüsen bitti magazin. Kageti taksan, kafelini oku vermeysen, tepasını oklamaysan, divarlarını oklamaysan. Ya şimdi şunu akılışınız. Şart olma bir için bunu okumaz. Bula kırışı gerek odamla. Yani konu kalkışa tersen. Ya şimdi abekte, nabur, abekini çıkarmasak bir meyde, prezidentini op kırarken bir yerde. Boş komentim, ey ben bu kadar bulur. Bu kamalasan sen. Hemen kamalasan.
Bana hamma o'sha remont qilganlarni chaqirib so'rashsin, birontasini bula qilib bergan yo'q. Shartnomani ham onasini endirdi. 4 ta gipsokarton, na tagita, ha endi anov nimalarga ketgan endi. Ichida ko'p xarajatlari bor, ularni hisoblasa, turbalar, turbalar, kanalizatsiya, boshqa svet, elektrichka, boshqalarni qilgan. Lekin 4 ta gipsokartonni 500 millionga men tushunmadim. U joyini narxi shunday deydi. Joyini narxi shunday. Mayli investordir, qilayotgandir boshqa. Lekin g'irt ichi kriminal butun Buxoro xalqining qoniga, butun Buxoro xalqining jonini siqib qilinayotgan jinoyatchilar olami faqat puli. Endi biz jinoyatchi bo'lib qoldik. Bular kelib tekshirishni boshlagan. Men boshini har kun bosh prokuror bular bilan gaplashib turibdi. Topdingmi, topdingmi, topdingmi? Bular endi boshqa yo'lga o'tdi. Viz quruvchilarni chaqirgan. Sen berdingmi, sen berdingmi, sen uy berganmisan, sen boshqa, sen pul berganmisan, boshqa pul. Meni chaqirsa o'zim aytaman. Qayerdan olaman? Men o'sha bog'chagami, u yerda homiylik qildirganman. Viloyat hokimi shaxsan aytgan, bog'ch, boshqa bog'chalarga ham qildirganmiz. Odamlarni uyini sektorda qildirganman, boshqasini qildirganman. Qayerdan qildim? Men o'zim aytib beraman. U uchun men javob berishga tayyorman. Yana bular hozir birinchi qiladigan masalasi Zaynobdin akani agar eshitsinlar bu insonni, bu kishini aldashga o'tadilar bu kishi bular. Qarang, hamma yog'i kriminal ekan, bu yoqqa armiya tashlaydi. Hammasini bugundan uchib olib tashlash kerak bularni. Mana administratsiyadan kelib hammasini ko'rsin. Men bosh prokurorga uni jinoyatlari haqida gapirayotgan paytim prokuraturadan tekshirishga uchun haqqi yo'q. Prokuraturadan tekshirishga haqqi yo'q. Administratsiya tekshirsin mana. Mana Milliy xavfsizlikni raisiga ham juda halol odam bu odam. Bu salomatga. Bu kishi ham halol ko'rilishlari kerak. Halol bollarni qo'yish kerak bu yerga, chunki bizda insident bo'lgan. Shu yil mart oylarida Viktor Mahmudov o'sha xavfsizlik kengashini raisi bilan Abdusalom aka keldilar, yig'ilish o'tkazganda menga ham shu yerda e'tiroz bo'lgan. Bir o'zi 19-man. Menimcha ikkinchi seriyaga aytaman, deyapman. Qayerga keldik, davom ettiramiz. Hurmatli bosh prokurorimiz haqidagi ma'lumotlarni. Keyin viloyat hokimi Karimjonovni chaqirib menga qaraman. Mahmudovga ham aytdim, kechasi o'zim paytda mana dachada Abdusalom akaga ham aytdim, yaxshi bo'ladi bu, halol bo'ladi. Mana ishlarimni davom ettiradi, vez qurilishlarni ham shu tushunadi, hammani taniydi, qilayotgan ishimizni davom ettiradigan bo'ladi. Qiyinda shunga o'rgandim, endi sen ishlayver dedilar, aytdim, yo'q, mayli, men ishlayman. Lekin Milliy xavfsizlik xizmatining raisi aytgandan keyin o'chib ketish kerak. Chunki ertaga muammo bo'lmasin, men ham qancha ishlar qilaman, sektorda odamlarni uyini remont qilib beraman, boshqa qilaman, pul so'rab keladi, kimdir ovqat so'rab keladi, kimgadir aytamiz, bunga ko'chada shunday yurib bo'lmaydi, teng bo'la sektor rahbari. Sen qilaver dedilar. Yaxshi odam ular, hech qanaqa unaqa gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu yerda prezidentga aytaman kerak bo'lsa kelganlarida dedi. Men aytdim, sal boshqa joyga o'tkazib tursalaringiz yaxshi bo'lardi, Karimjon. İşleysen çağır ya. Sen işlemesen bu neydi, tamam. Bundan sen korkuyorsan, tamam mı? Yürü. Böpte de işlep yürüdük. Cöyler bir cennette besin. Kim? Öktemiz seçkiletle. Horozumlu delegasiyası. Viloyat hokimiyen bu arada. Şöyle bir lanke yapıp. Zarafşon gelsinse de. Kim? Öktemiz seçkiletle çağır. Nasıl olur? Yok kim? Kim? Sen ne var ki tamam dedi. Turbo aldın mı? Ayıttım şuna şunu da böyle. Sen kalan bulalım dedi. Bana mı eğitim dedi. Sen işleyiver, ben şu yerde, ben bilemezsem dedi. Kim gibi sen eğitim dedi. Vahşi dokunla düşürme. Uşandaki yetiş gerek bize boşluğa işle. Düşündün mü sen? De sen kod. Ben karamatla bir işleyenim yok. Bunu mesela bunu hem eğitirdim. Şimdi hem öyle. Getip de o dediler. Normal mi dedi? Sen dokunla düşürme. Ben üzüm şu yerde. Düşündün mü? Ama cöyden eğitkenden bitti iş. Tuhtap kalması gerek. Hamasın.
zaman bilan birga boshladik, hammamiz boshladik. Bu ishlarimiz davom etish kerak, boshqa dedi. Shundan keyin ko'nglim to'q ishlab yurdim, lekin men esam bir narsa qildi ham deya olmayman. Masalan, insident bo'lgan o'shanda. Bu odam bizni hurmatli bosh prokurorimiz butun jinoyatchilarni ustida o'tirib olib, yana shuncha kriminali bor. Men aytgan narsalar 1 trillionga boradi, u xalqni bo'yniga osgan narsasi. Shu krediti bo'yicha butun Buxoro xalqini qoni sho'riga qurilgan obyekt. Mayli, katta investitsion nima, uni tan olish kerak. Har joyda yo'q bunaqa savdo markazi. Siyosiy jihatdan boshqa tomondan bo'lsa to'g'ri, lekin bunaqa jinoiy yo'l bilan emas. Bu obyektni, shunaqa obyektni bunaqa joyda любой kishi qilib bilan. Bularning ishi qaysidir bitta investitsion dastur. Odamlarni puli hisobiga hammasini rashotini olsa, bu investorlar, bu investor faqat pulini yegan. Qanday qilib? Hali 5 santimetrni qo'shib qo'shimcha to'lov oladi noqonuniy ravishda. Hali remontini qilib bermaydi, u ham uni bo'ynida. Har xil, har kuni bitta hali bechoralar birinchidan va birinchi etajdan uni do'koni ketgan. U pul to'lash kerak emas. Mayli deb yana 500 millionlar bu bechoralar pul to'layapti magazini. O'zini magazini uchun yana pul to'layapti. Yana ularni joyini birinchi etajdan bular 15 million, 20 million qilib kim kimlarga sotdi. Bitta ikkita yana kreditchilar ham olgan. Ular ustiga pul berib olgan. Buni ham hammasi tasdig'i bor. Faqat shu ishi pulni ishlaydi, keyin shunday qilib chiqaradi. Men uni chaqirtirganim sababi ham shu. Bu shuncha odamlardan 2 metr kvadrat, 3 metr kvadrat deb qo'shimcha pul olib, abnal firmalarga o'tkazib, pulni yechib olib, yeb ketadi. Krediti bor. Kreditni ham shu bosh prokuror hal qildi. Akam hal qiladi, menga shtabda aytadi. Akam hal qilib berdi, deydi. Bosh prokurorni aytadi. Yaxshi, sen bizga arz qilsang bo'ladi, u selektordan menga gapirib tashadi. Endi bu ham yo'lida, endi o'zini kirdikorlarni bunaqasiga chappachasiga aylantirib gapirish. Bu yerga qaraganmi bu, u yoqqa qaraganmi? Har kuni o'sha yerda qarab yurgan. Keyin shuni aytganimda, endi aka aytganlarda o'zlari aytdilar, shunaqa yoz deb dedi, menga tashadi. Men hozir o'sha nima yozgan arzasini ham ilova qilaman. Prezident deganda u nomiga hammasi bosh prokurorga boradi. Bosh prokurorning o'zi endi nimasini oldi dedi, men to'xtam qila olmayman. O'zlarining dolasini oldi bu kreditdan deb. U buni endi xolisona ko'rishsin. Endi buni gapi. Akema dola shon has deyapti-da, endi u kreditga aytdimi, obyektni aytdimi bilmayman. Akema akamning dolasi bordi. Buni hammasini tekshirish kerak. Mani tekshirayotganlarni ham bu qo'rqib YouTube'ga hamma joyga chiqibdi emas. Men o'zi bu gaplarni ertaga ayta olmasligim mumkin. Taqillatib armiya keladi-da, butun armiya keladi-da, ol qama deydimi boshqa. Hozir menga hech nima qamashib bunaqa narsa yo'q, qo'rqish uchun emas. Chunki bu narsani bularni harakatidan o'sha narsani yasashga boryapti bular. Buni jinoyatchi qilamiz-da. Mayli, men jinoyat qilgan bo'lsam, mana bitta yarimtasi aytsin, mayli, pokazani bersin, boshqa bersin. Hech o'ylamasa kerak, o'shandan qo'rqib bu gaplarni aytayapti, yasayapti degan hammasi fakt. Men o'zim o'tiraman. Mana o'zlari o'tiribdi-ku, ustiga o'tirib. Agar uni manfaati bo'lmasa, nimaga har kuni 3 martalab biz inspeksiyaning bollari bilan generalni shaxsan gaplashadi. Uni ham gaplashganman. Ana shaxsan u bo'lim prokuror, u boshlig'iga aytish kerak, boshlig'i kirib doklad qilish kerak. Yo'q, komandaman. Mana agar adolatli bo'lsa shu yigit. Adolatga umuman yo'q bunga. Buni o'zini javobgar qilish kerak. Bu ikkita inspeksiya xodimini ham jinoiy javobgarligini, mansab vakolatini suiiste'mol qilgan. Buni ham Zaynobdin aka boshlig'idagi guruhga ko'rsin. Kelib mana, men ketgandan keyin men Toshkentda o'g'ilchamni, mana hamma qog'ozlarim bor, o'g'ilchamni doktorga ko'rsatib yuribman. Bola telefon qilyapti. Sizni xonangizni ko'rishyapti. Kaga itta tag mani xonamni ko'rishga haqqi bor ularni, mani o'zim bo'lmasa. Bir narsa tashlaydimi, bitta qog'oz tashlaydimi? Bir nimalar tashlaydimi? Shular kirdi deb. Endi buni eng opasnisini qarang bular. Dalillarni chappa aylantirishdi.
Kegen kunu ma kabinette buradan ma bir prikazını verirdi. E, böldü, böldü. Aka gabi yok. Çıkıp gitmeyin o zaman, çıkıp gitmeyin. Fakat şimdi şuna kadar topşuruk böldü. Boş bırak. Fakat gapı boş prokuror. Boş prokuror ettiler. Ana hazır gapı başladı. Ama ben okumdan dedim ki, şimdi aga tuğra etken bu suçunda. Katta telefon kılıp da bitti. Kuman uçuna tez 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 de bitti. Tergi uçuna kolmaz ki kırgızı. Generalini söyledim. Ben kadar ne yapıp? Ya generalini topşuruk verdiler. Generalini topşuruk verdiler. Hay yakışı dedim. Yani topşuruk vergen bir soru. Bu kırıldı. İlacı yok. Kim? Kuman'dan kameranı hiç yaptı bunu. Mabada o kırgen mi dedi. Mena khanemde kategorisi kim agen o? Zahiri. İşte arıza bögen petle bu çakırgen. Şimdi ula ondan şuna kadar yazdılar ki bu mana çakırgeni yana bitti magazin süremok, süredi. Kaget etek mi ondan magazin süremez? Yok, var mı zaps bronlar? Telefon kılgen. E telefonu her gün kullanmam bunu. Ama sıkıyor bana. Kanın çabuk sıkıyor. Lan o kanakı kriminal ligineyen bilemem. Ötken illa o rahmetli ökten ise hiç bitesini alırdı. Bitesini ben şunge bir aka okalaga arzana okuyor. Bakın 10 milyondan verirdi. 15 milyon dolar iş yapıyor. 12 milyondan satıyor. 7 milyondan satıyor. Kurşunum. Ben onu bunca veresen, bunca veresen de kendime. Arzana okuyor. Eğer ilacı bilse bir bularım şu bozorlu nemesiyken. Böyle yüzümüz gafleşemiz, yüzümüz gafleşemiz, gafleşeyen boşver. Bu kamera ne olup getirdi? Niyasını. İkundan keyin, Toshkent'te. Vilayet prokuroru. Yani birinci yüzü çıkıyor. Ama kim çıktı? İnspeksiyon mu? Bir kişi çıktı. Akaya kodu hani bunu diye. Ha, bunun yüzü. Mahmut'un yüzü. Vilayet prokuroru. Şun tırış katı geçecek. Bunu namazı kanı kodu dedi. Kanı kodu dedi. Sonra gel kompüterler. Niye de kod var? Yani, sen kızık iken sen. Ama onu bramarta o açılmıyor. O kod pod ligine hemen bilmiyor. Sen aketeng var aç. O menge gerek. Onu kelime gelin ispatla. Sen de menge karşı dalı. Keyin Toshkent, Toshkent'de gittim. Toshkent'de vilayet prokuroru telefon kıldı. Hem de sen aka öşene bir imkanı var mı boşuna. Ne bana imkanı? Ben ettim sana kızık iken sana. Kage, bana vilayet prokuroru Fayziyev bunu 100% tasdıklıyor. Aslında kızık ikensin. Kaç ita tak bu bunday böyle şey mümkün. Menga nisbatan karşı dalil qilyapsan. U ochiladigan narsani yo'q qo'ydi zamsin. Ya aka shuni qilish bormi? U bo'ldi, gapirdi, gapirdi. Men aytaman, qayerdan bilaman? Kim o'rnatgan buni? Rashid Rahmatovmi, Jamshid Vosiyevmi? Ularni ham davrda buni so'ravladim. Men kodligini u miyasi o'zi nima bilmasam men. O men uchun kerak. Kimlar menga kirgan, kimlar chiqqan? Resmani endi bizning butun 3 yillik men telefonimni olib kim bilan gaplashgan bo'lsam hammasi chaqirib. Bularni ham tekshirish kerak. Odamlarni chaqirib, pokazani olishga harakat qilib nima bergansan, nima qilgansan, boshqa qilgansan uni chaqirib. Bugundan men iltimos qilaman Zaynobdin aka, bugundan berdan bosh prokuratura chiqib ketsin. Men administratsiya, chunki men bosh prokurorni kirdikorlarına etkenimden ki ulaman genis bittan tergub o barışka ucu adaletli bölüşge hiç kim nama kamaydı. Bu müracaatım aslında onu prezidentim denem halallik bilen hareket kılış. Yani ben hatalarım, cinayet bize ben cevap veremem onu adilin adam görsün. Eğer buladay natyaşka kılıp, boşa kılıp, kıladigen bilse agar menga bir narsa bo'lsa, shu jinoyatlarni aytganim uchun men javob berishga doim tayyorman. Qamoq desa qamog'i, tergov desa tergovi. Uni men bularga ishonmayman. Bular yasashni, qanaqasi prezidentimizga olib kirishni hammasini juda yaxshi bilaman. Men endi ko'p gapirishim mumkin. Ko'p gapirishim mumkin. Qaysi holatlarda bu kimlardan qanday kirgizdi, qaysi jinoyatchilarni qaytib tizimga oldi? Kimlerine kayısı lavozumda kanakı ötkezdi, ulanı Allah'ıdan administrasyaya ait hemen. Eğer imkanı bilse, Zeynob'un nakanı, özleri, kilişleri gerek. Çünkü cüda katta siyasi skandal buladı bu. Ben mecbur buldum bunu kilişken. Ben ne kadar kılgen bilsem cevabını veremem. O üçün kılıptı, o üçün çıktı demesin. Halk eşit yaptı bunu. Adaletli bölmese eğer, adaletli bölse, xalq rozi bo'ladi. Bo'lmasa rozi bo'lmaydi. Butun meni xalqim eshitdi. Chunki menga bunaqa imkoniyat. Nima uchun chiqaryapsan deydi hozir. Masalan bir katta odam, katta prokuror odam qanday? Chunki meni boshqa ilojim yo'q. Kimga murojaat qilaman? Bosh prokurorning o'ziga ham, o'zi ustida turgan bo'lsa men qanday unga murojaat qilaman?
Kecha administratsiyaga bir kirmoqchi edim. Zaynobning akaga juda uni qiyin. Men u yerga borsam, agar sizga informatsiya berib, o'sha yerdan to'rtta oyog'izni osmonga ko'tarib bo'lib ketadim. Men deysuvchi prokuroraman Buxoro shahrida. Aytib qo'yay. Bugundan zadnim bilan prikazam chiqara olmaydi. Mani udasarenalarim ham yonida, o'zim ham ishdaman. Yana hozir bugundan kelib udasarenani olishga harakat qiladi bular. Prikazni zadnim chiqarishga harakat qiladi bular. Mana shunaqa ishlarni uyushtirish. Men 22 yildan buyon prokuratura organlarida ishlayman. Bularni qanaqa yetkazishini, nima deb yetkazishini hammasini prokurorsan bilaman. 2 soatdan ortiq aytishim mumkin. 2 soatdan ortiq tushuntirib berishim mumkin. Men o'zim tushuntirib berishim mumkin. Buni ham harakat qilaman. Agar kelsalar yo chaqirsalar, hamma sxemasini aytib beraman. Hamma sxemasi. Ukasi, Piskentani klaster qilib, fermerlarni qanaqa qon qaqshatayotgani, hech kim gapira olmaydi, generalni ukasi. Endi bu ham informatsiya eshitganman. Boshqa-boshqasi, meni hech shaxsiyga o'tmaylik, lekin men buncha xafa bo'lib tizimdan gapirayotganim, bu odamdan bunaqa xafa bo'lib gapirayotganim, agar o'zini xodimini, jinoyatchini, kriminalni mana tekshiringlar, hammasi qamalib chiqqan. Ikkita investor ham qamoqdan chiqqan, mashinchisi qancha odamni, bittasi narkoman, bittasi mashinchisi, kimlar bilan qamoqda edi, hay investor deb o'tirdi, hay boshladi katta proyekt, uni tan olish kerak. Lekin katta proyekt faqat jinoyat orqasida bo'ladi. 3-4 yildan buyon shu yerdagi tadbirkorlar ko'chama-ko'cha na magazinni oladi, olibman suna magazinni olibman. Magazinni uchun pul ham to'ladi bechirlar, yana joyiga ham bo'lmadi 3-4 qaysi ko'rlari. Ularni hammasini tekshirsa trillionlab xishini chiqadi. Endi ja trillion bo'lmasa, endi men ko'paytirib aytayapman, yaxshi bilaman. U yerdagi hamma kreditkorlarni juda yaxshi bilaman. Juda yaxshi bilaman. Menimcha xalq bilan birga bo'laman men, Buxoro xalqi bilan, shahar xalqi bilan. Shahardan so'rasanlar meni qanaqaligim. Odamlarni chaqirib, pokazani olib, yasab, dela qilaman, olib. Bemalol uni qo'shmasi kerak meni murojaatimga. Men o'zimning harakatlarim. Ertaga chiqaradilar-ku buni, uyini qarayman, buni magazini bor ekan, falon joydan uy olgan ekan, boshqa qilgan. U uchun javob beraman. Meni ukam, meni otam, bizga tadbirkor. Ves il avlodim meni tadbirkor. U bitta andaydi uchastkangizni. Uchastka qanaqa katta uchastka ekanmi boshqa? Konechno bor dedim. Sen Google'dan olgan qachon boshlangan? 2004 yildan boshlangan. 16 yilda qurilgan uchastka. Xudo tepada, Alloh tepada 3 ta xonasi meniki. Buni Vazirlar Mahkamasining qaroriga ham kirgan bu uchastka. Gostinitsa sifatida uy mehmonxona. Buni tezroq qilishlariz kerak. U bu deb bosh vazir o'rinbosari Abduhakimov Azzakani o'zi kelgan ukam bilan berdi. Loyihalarni hammasini ko'rsatgan ukam. Hammasi. Keyin o'sha aytgan VIP xodimlar uchun qilinadi bu yer. VIP mehmonlar uchun qishloqda o'tin qilib, boshqa qilib. Bemalol ko'rsinlar. Mana Aziz Abduhakimovni o'zi ham guvoh kelgan. Men qani shu yerda bo'lganman. Aziz Abduhakimov kelib ko'rib, juda yaxshi tezlashtirish kerak. Mana mehmonxonani taxlagan ukam, u mehmonxona buniki. Men bu mana o'tiribman o'zimni uyim. Men bundan voz kechmayman, chiqib ketib dadamning nomida deya olmayman. Mana bu 3 ta xona meniki. Mana 18 yilda qurilgan narsa. U tomonni ukam mana tadbirkor ukam, mehmonxona, uy mehmonxona qilyapti. Berdim turistlar, chet el, bu mahalla turizm mahallasi bo'lyapti. Ha deydi, ha qayerdan bo'ladi siz aytgansiz boshqa. Sen chaqirib hammadan men 3 ta xonam bor. Na issiqlik bor bu yerda, na kanalizatsiyasi bo'lsa. Qishloqdagi abishning uyi to'g'ri, mebellari bor, boshqasi bor. Hamma yashayapti. Kelib ko'rasan. Buni ham shu nima qildirgansiz? Menga qara, bittasi, bitta yarimtasi olib keltirgan bo'lsa, u bu narsa hamma pulini olgan, bepul bu yerda hech kim kelmagan. Bizni, meni, ukalarimni, bizni ham yashashga. Bu qasrmi bu? Nima bu? Katta mehmonxona. Mana ro'yxatda ham bor, Vazirlar Mahkamasining qarorida ham bor. Shirin turizm mahallasi. Bu uy kirgan. Bosh vazir o'rinbosari kelib,
paytlar qurilishlar ketdi deb turdi. Tezroq qilinglar, bu yerda mana VIP mehmonlarni ham olib kelsa bo'lar ekan. Bu biznes. Biznes nima bo'ldi? Qilishimiz kerak. Men agar bitta narsa, bitta yarimta narsa bular hozir ana shuni hisobiga qilgan. KGT-dan men shuni hisobiga qilaman. Buni mana Google'dan shunday oladi, qachon qilib boshlangan? 2005'da boshlangan uchastka biz. Bitira olmaganmiz 2005'dan. Endi harakat qilib yiqqan pullarimiz bor ukamni 15 yillik tadbirkor. Davay, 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 davay. Otam hammamiz bu yerni butun bizni oilani boqadigan joy bu. Bizni oilani, veseliyamizni bu martdan bu yerdan xudo xohlasa karantinlar tugasa bu xonalar hammasi gostinitsa bo'ladi. Biz gostinitsa ukamni gostinitsasi. Mana tepada xudo turibdi. Men bu xona meniki bu. Men qilganman bularni. Kagita ukam qilgan hamma narsani ukam deya olmayman. Hamma narsani u qila olmaydi. Kecha kirganda savol beribdi. Ikkita mashina bor ekanmi nomizda? Ha, bor. Qayerdan olgansiz? U tadbirkor bo'lsa, samolyot oladi kerak bo'lsa. Nima katta? Sen nima haqqing bor mana ukamni 8 soat ushlashinga? Unga uning qayerdan, buning qayerdan? Endi nima qilyapti ekan bu ahmoqlarni? Eng yomonini qarang. Kecha soloqchi kelib aytadi-da. Qo'ychi saniki, ana magazinlar nomida bo'lgan tog'angniki, ukangniki, ana bu shofringni otasiniki hammasini nima qiladi? Hammasini revizit qilar ekan. Erta kelib, soliq srechna. Sen tadbirkorni men kerak bo'lsa, sen nima haqing bor u tadbirkorlarni tekshirishga? Sen bunaqa buyruq berishga. Sen kimsan, men tushunmadim. Sen kim odamni qadriyati shundaymi? Neujeli vis Buxoro men viloyat rahbariyatidan ham juda noroziman. Ular bir og'iz aytolmadiki, bu qonun bo'yicha mumkin emas. Ularga tayyorlab beryapti o'sha. Bosh prokurorimiz aytgandan keyin uni ham iloji yo'q. Nima qilsang ham buni el avlodi. Mani el avlodimga nima ishing bor? Men javob beraman hamma qilgan narsamga. Bemalol javob beraman. U uchun qilinyapti degan gapni ham qilishmasin bular. Shu qo'rqish. Men hech nimadan qo'rqmayman. Qo'rqsam qochib ketardim birinchi. Men hech qayerdan qo'rqmayman. Javob beradi hammasi. Bular jinoiy javobgar bular. Bitta inspeksiyani xodimi kelib, mani shofyorim mana ko'taringlar buni ham. Mana buyrug'im endi. Endi buyrug'ini yo'qotaman deb o'ylamanglar, akalar. Buyrug'ini biz oldik kopiya qilib. Kiryapti, Jasurga pokazana berasan, bermagandan keyin chaqir buni arzasini. Mana kadr oldi arzasini. U nima vakolati bor? Mana shofyorimni ishdan olishga qanday u inspeksiya nima vakolati bor? Komanda berishga. U mani vakolatimdagi narsa-ku. Shofyorni ishga olish mani vakolatim. Sen kimsan sen uni ol ishdan deb hamma yo'q. Sen jinoiy javobgar bo'lasan. Men sen vakolatingni suiiste'mol qilganing uchun. Hammasini hali yana keyingi gaplarimiz bor, yana gaplashamiz xalqimiz bilan, boshqalar bilan. Men bitta narsani iltimos qilaman, oxirigacha ko'rsin. Menga faqat men bosh prokuror to'g'risida, uni jinoiy harakatlari to'g'risida gapiryapman. Uni inspeksiyasi xodimlarini kelib berdi. Ves Buxoroni tadbirkorini yig'ib, menga nisbatan pokazana ol. Ularni o'zim berdim desa ham men qo'rqmayman. Isbotlab bersin, telefon bilan, boshqa bilan berdim deganda ham ularni ham jinoiy javobgarligini ko'rish kerak. Agar ya mayli, homiylik qilgani bor, boshqasi bor, bemalol. Lekin ularni ham ular jinoiy javobgar qilmaydi. Bu narsani tekshiramiz, donni qayerdan qurding, boshqa shunaqa deyapti ekan. Uni chaqirib kelsinlar Zaynobniki, prokuratura boshqa faqat administratsiya tekshirsin. To'liq administratsiya, boshqa bironta idora qo'shilmasa kerak, chunki men Milliy xavfsizlik xizmati raisini juda hurmat qilaman, halol odam. Lekin men shunday insident bo'lganda menga masalan buni olinglar deb men qolganim uchun men ular xato qiladi demayman. Mayli, men bu idorani juda hurmatlayman. Men bir umr bu idora bilan ishlaganman. Lekin faqat administratsiya ko'rsin, boshqa idoralar bunga aralashmasin. I blogger, jurnalist hamma qo'shilsin. Har bitta odamni tergovda bu mumkin video bilan qilsin. Davlena qilib bugundan to'xtatish kerak. Vest tadbirkorlarni chaqirib olib, pokazani olib, hozir ham kirgizgan. Men undan qo'rqmayman hech nimadan. Hozir ham kirgizgan. Hammasini blogger, jurnalistlar xalq qatnashsin. Meni jazoni olaman qilganim uchun. Lekin tirnoq tagidan, et tagidan kir qidirib meni ana ham noto'g'ri gapirganim, bu kelganda aytdim-da, ha, bosh prokuror yubordimi deb aytdim mana, tan olsin, ma'qul, aytdim. Aka dedi mana o'zini gapi. Aka dedi.
Shunday meni chaqirdi, ma'lumotnomani berdi, bor deb aytdi. Har kun 3 marta gaplashyapman. Men hech nima qila olmayman dedi. Viloyat prokurorini oldiga aytdi. Agar Fayziyev vijdoni bo'lsa aytsin. Fayziyevni oldiga aytdi. Aka, endi bilasiz-ku, o'zi har kun bu. Endi tak o'zi u nima ishi bor? Bu yerda kelib adolatli bo'lish kerak hamma narsa. Men shu narsalarni hali yana qolganlari bor. Ularni men Zaynobni, men Zaynobnikiga bosh vazir emas, necha marta kelgan. Ish kelganda yig'ilishda ham bir ikkita gap gapirganda men hamma narsani juda yaxshi razbor qilaman. Bu odamlar halol odamlar prezidentimizga. Men halolman, meni himoya qilinglar deb murojaat qilmayapman. Men bularni jinoyatini baho beringlar deb. Bugundan olish kerak, bularni baho berish kerak. Sen qayerdan 10 soatlab ishlab turding, sen nimaga tadbirkorlarni chaqirib qiynab yotibsan pakazani. 3-4tasi kelib menga aytdi, ularni bizlarsiz bu, men taqdim qilaman. Aka shunaqa deyapti, nima qilaylik biz, pul berdingmi, sen bilan gaplashgan, sen nima haqqing bor meni telefonlarimni olib har bir kishini chaqirish. Bu kim, ha bu falonchi. Bu yerda o'tirgan. I bizda kadroviy masalada kimdan qancha olib, kimni qayerga qo'yganini hammasini aytib beraman. Hurmatli bosh prokurorimiz kelib bu yerda 15 kun yurganda ham nimalar bo'lganda ham hammasini aytib beraman. Aytib beraman, boshqa yo'q. O'lib ketsam ham meni sog'ligim yo'q, o'lib ketsam ham shular qildi deb hisoblayversin. Vest xalqimiz hamma eshitsin shuni. Bu bespredel, bu bespredel vabshe hammani yondirib yuboradi. Agar adolatli qarorlar, adolatli tekshiruvlar bo'lsa, xalq rozi bo'ladi. Butun xalq eshitadi. Mani el avlodim ham qo'ymaydi, buzapsizlar hamma yoqda turibdi. Xalq ham qo'ymaydi. Butun Buxoro eshitdi buni, endi baho bersin. Menga u o'zimni qismim bo'yicha men odil nimani oldida javob bermoqchiman. Mani kabinetimni ochib o'tgan mesaj bergan bir 10 ta podarkalar, rasmlar shular. O'zi deydi o'g'lidan yaxshi ko'rarkanda, faqat podarkangiz o'lib qoldi ha deydi. Bu odam halol u Buxoro xalqi uchun mehnat qilgan, mani o'shanga o'rgatgan odam u. Haqiqatda ustozim fidoilikka o'rgatgan. Sen mol kechirasan, men o'sha uchun sen shunday fidoi odamlarni haqorat qilishga, shunday marhumlarni tilga olishga sana nima haqqing bor? Shunday odamlarni Buxoroni Buxoro men yonida yurganman dedim. Jonidan yaxshi ko'rgan. Mana Milliy xavfsizlikni raisi olib tasha deganda ham dod deb borgan u odam. Hech qayerga ketmang, jasur o'tirib. Kimga bir kerak bo'lsa men aytaman. Prezidentgacha aytaman men deb. Mana viloyat hokimi ham aytdi, o'ktamaysan. Sen deydi, faqat senga podarka bergan ekanda, buni qara, hamma yoq o'ktamaysan ish. Men aytaman, har bir bayramda beradi. Joyam bergan o'ktamaysan ish dedim. Magazindan meniki dedim. Shu odam aytgan. Mana endi men bu insonni, bu adolatli insonni, bu inson uchun jonimni beraman, xafa bo'lmasin meni ustozim. Lekin shunaqa bilan jasur chiqibdi deb xafa bo'lmasin, lekin shu kishini majburman aytishga, chunki o'lganlarga aytayapti deb bular bunaqa abratga qilishi mumkin. Bahriddin Valiyev ham bo'lgan o'sha yerda. Bu inson adolat mezoni, bu insonni jonni berishga ham hamma narsaga men tayyorman, xafa bo'lmasin, lekin bu kishining nomini aytdim. Shu insondan so'rasalar ham aytadim. Shuna o'tirib Karamat Anvar Jasur uchalan qurasan, bozor uchun darvoza qurib berasan. Bo'ladimi? Bo'ladi dedi. U isobingdan. Men keyin biz nomimizga qila olmaymiz, mumkin emas mansabdorlarga. Prezident kelsalar men aytaman, men tasdiqlaydi. Prezident kelsa men aytaman, nimaga mansabdor biznes qilmasin, nimaga u yashamasin kerak. O'sha qilsin, mayli haloling bo'lsa qur ol. Magazinning 3tasi mana tog'amniki, buni chaqirib aytibdilarki, buni qaqoy tog'angniki nomiga. Men aytdim, to'g'ri nomiga. Men hammasi o'shaniki desam nima deysan sen? Hammasi o'shaniki. Men aytmayapman-ku, 5tasi meniki o'sha magazin. 3tasi uniki, bitta shoferim oladi pulini, 4tasi bizga. Qayerdan man qilay? Kunagan. Endi u gaplar ortiqcha emas, xalqqa tarqalib ketmasin. Bergan, bu yerda hokim bergan, qurdirganmiz, boshqargan. Bu quruvchini endi reviziya. Ana shuni borsin Vest blogerlar 52-chi bog'chaga borsin-da, syomka qilsin. Menga pokazani olaman-da, tavba qildim. Tavba qildim, tekshirib, 52-chi. O'zim aytyapman men. 52-chi bog'cha o'sha yerda quruvchi bo'lgan, qurasanmi deb 350 millionga kelishdik biz. 100 million men berdim, 80 million tog'am berdi, keyin yilning oxirida 100 millionni pochamdan olganman, oldingisiga aytdim, mana tasdiqlaydi. Bemalol borib so'raysiz shahardan.
120 milyonunu hem bize yığıp, şimdi o bütün oylamız için yığıp verdik 120 milyon. 50 milyon kol oldu. Ben doğrusunu ayıta yolgun yapam gerekmez. Ben hazır şuna ula, Telegram'dan yok kılmasını, resimlerini hazır taşıyayım arkasından. Halk görsün. 50 milyon bana karzım kol oldu. Hazır hamasını verdim desem ki üyüm kıldı, üyüm kıldı dedi. 50 milyon karzım kol oldu. Bunu ben aitkenden ki, çakırışını boşlagenden ki, o boru verdik bana 3-4 gün oldu. 50 milyon yığıp bize o boru verdik. Bana kuru uçu tasdıklaydı. Kança karzım koldu, bana yozgen ben. Aka biz kivita mı, başka narsa yok mu? Yok akacan. Çünkü ben bilemem, hazır bir yerden kamama çıktı, pamama çıktı, onu kamar firma. Anlaman derken firma cazur akın, ev firma, ev noinsof. O firma 2001'de uçulgen bize. Ben 2014'de bu koroğa kilgen bize. Hangi bana ki böyle? Ben kan ne tasçı? Vopkent'le giyken. Ne mi bu? Vopkent'de köp kuru uçu taşkılı. Şu için adolatlı görülsün. Bu hamması rahbariyatı, boş prokuratoranın rahbariyatı, boş prokuror hakkında malumatlı bulunduğu için administrasyadan başka adam tekşil olmaydı bunu. Zeynep'in hakkında üzlerinden başka adam tekşil olmaydı. Halol adam Zeynep'in hakkında, boş vazirimiz halol adam. Prezidentimiz, eğer ayıp kılgın olsam ben keçirim söyleyeyim ben. Lekin sen bana gittin, padişkan gitti. Sen ne hakkın var bana padişkan? Ülgenlerin tılgı oluşu. Kakoy padişkan? Bana işim için yakış görüyorum. Ülkten isteyeceğim, karın cemalıcam. İtilingem olma o adamla. Ula halk baho bergen olayı. Sen onu adamı, bunu adamı, ne hakkın var? Onu adamı, bunu adamı deyip sen mi? Gepir işgemeni. Bu insanlarla göre de tinç olsun. Lekin ben özüm bir iki madde isteyeceğim. Coyları cennet tabisin. Bu adamlarla kanaka fidoyu, halkı uçun kanaka degene, menden yakışı bile degen adamı. Ama bilemen uşa, ula büyüse eğer ülsem kil olmazsa ki boş prokuror. Zekazını uşa petkilerdi ben. Şimdi bir mal olkulu yaptı zekazını. Rahmet yine devam ettiremsin.